dunyoning tojidir. Ammo buni faqat dono biladi siridir. Vino ich, zingni anglagin birdan. Har bir taqdir emas bir xil. Dunyo ham ko'zlar ochar, hayot turfa rang-barang. Yuragida haqiqat har bir ko'zda rang. Sen ichginda shunda tushunasan dunyoni. Yagona yo'q taqdir bil har bir insonni. Biz yaratuvning maqsadimiz kuch o'zimizda. Har bir insonda yoniq haqiqat bor yuragida. Dunyo bu xalqar o'tirilib turadi har dam. Biz esa umas yaqirab turamiz bir chora zamonni sabatiymiz. Donolik bizni yodimiz haqiqat yashirib biz yaratgan borlig'imiz. Koinot halqasi qimmatbaho uzuq. Unda olmos biz bu hech qachon unutilmasin. Sayyoralar dog'ida tinimsiz aylanishda ikki xil odam bor bilib yursin hayotning lazzati. Yaxshilik va yomonlikni ko'rganlar va dunyo ishlaridan hech nimani bilmaganlar. Hayot bir o'yin, qoidalar yo'q bu rost. Faqat dono odam anglaydi bu o'yinning asl joyini. Kimki o'zini bilmasa dunyoda kun uzoq muddat tinimsiz kezib yuradi. Biz yaratuvning maqsadimiz kuch o'zimizda. Har bir insonda yoniq haqiqat bor yuragida. Dunyo bu xalqar o'girilib turadi har dam. Biz esa umas yarqirab turamiz bir chora zamonni sabatiymiz. Donolik bizni yodimiz haqiqat yashirib biz yaratgan borlig'imiz. Koinot halqasi qimmatbaho uzuq. Unda olmos biz bu hech qachon unutilmasin. Qara oltin kiygan mo'ylakchalarni, ular tinchlikni topolmaydi baqiy dunyo ishi bilan. Shon shuhrat hokimiyatga yetish uchun kurashda ular hayotning haqiqiy yuzini tushunmay yashaydi tinimsizdan. Kimki kuchdan ozod u haqiqiy inson emas. Bu dunyo u uchun begona chunki ichida hech kim emas. Sukut bizning qalqonimiz ko'p balolardan saqlaydi. So'zlar esa to'g'ri aytilmasa ruhni sindiradi. Til kichik ammo o'tkir pichoqda ko'zi ko'p odamlar bu til bilan bo'y berdi kelajakdagi yo'lni. Taqdir shifrlab keladi hech kim eshitmaydi. Ammo so'zlar dunyoni buzib tashlaydi. Nima bo'lsa bo'ladi. Biz yaratuvning maqsadimiz kuch o'zimizda. Har bir insonda yoniq haqiqat bor yuragida. Dunyo bu xalqar o'girilib turadi har dam. Biz esa umas yarqirab turamiz bir chora zamonni sabatiymiz. Donolik bizni yodimiz haqiqat yashirib biz yaratgan borlig'imiz. Koinot halqasi qimmatbaho uzuq. Unda olmos biz bu hech qachon unutilmasin. To'rt unsur farzandi sen haqiqatni tingla. Sen yirtqich va odam farishta va shayton ichingda. Senga ko'rinadigan barcha narsa o'z ichingda yashirin. Yaxshilik va yomonlik ular birga joylashgan qasrning sirida. Sen tinchlik sen urush sen hayotning bo'lsa bikinda. Butun dunyo yashaydi o'zi qadrli go'zal tuyg'u. Biz rahm shafqat manbai biz eng oliy nur. Biz butun dunyo hikmatining joshqinlik toshkur.